mehnatni muhofaza qilish, inson xavfsizligini ta'minlash har qanday jarayonlarning asosi bo'lmog'i lozim. Olmaliq kon metallurgiya kombinatida ish beruvchilar tomonidan xavfsiz va sog'lom mehnat sharoitlarini yaratish vazifalariga doimiy e'tibor qaratiladi. Kombinatning tarkibiy bo'linmalarida mehnat muhofazasi, xavfsizlik texnikasi va ishlab chiqarish nazorati sohasida faoliyat olib borayotgan muhandis, texnik xodimlar o'rtasida eng yaxshi mehnat muhofazasi muhandisi 2022 tanlovi bo'lib o'tdi. Muhandislik xodimlar sog'liq saqlash va xavfsiz mehnat ta'minlash menejment tizimi jarayoni. Mana shu terminlar demak shu hujjatlar ishlash jarayonida bizda uchraydi. 50'dan oshiq soha xodimlari dastlab test sinovlaridan o'tib, maxsus dalolatnomalar, yo'riqnomalar ishlab chiqish mahoratlarini ham namoyish etishdi. 19-may kuni o'tkazilgan so'nggi bosqichda esa 3 bosqichdan muvaffaqiyatli o'tgan 10 nafar ishtirokchi belgilangan mavzularda seminar olib borishdi. Xabardorlikni oshirish bo'yicha biz kombinatimizda siyosat oborildi, ya'ni sog'liqni muhofaza qilish va xavfsizlikni ta'minlash menejment tizimi bo'yicha siyosat har bitta xodimlarga yetkazildi. Ushbu ishtirokchilarimizning yetakchilik mahoratini, notiqlik san'atini hamda o'z kasbiy mahoratlarini qanday qilib bizga yetkazib bera olishlarini baholagan holda bugungi ko'rik tanlov g'oliblarini aniqladik. O'ylaymanki, ushbu ko'rik tanlov ishtirokchilari kombinatimizning tarkibiy bo'linmalarida tatbiq etilayotgan xalqaro standart ISO 45001 sog'liqni muhofaza qilish hamda xavfsiz mehnat sharoitlarini yaratish menejment tizimining tatbiq etilishida o'zlarining bor kuch va bilim ko'nikmalarini qo'llagan holda bizga o'z yordamlarini ayamaydi degan umiddamiz. Tanlov natijalariga ko'ra Qovuldi koni xodimi Sarvarjon Abdujalilov 3-chi, Angren quvur zavodidan Doniyor Kulmatov 2-chi hamda Markaziy ta'mirlash mexanika zavodidan Dilaver Yo'ldoshev 1-chi o'ringa munosib topildi. Shuningdek, Issiqlik elektr markazidan Shuhrat Yo'ldoshev mehnat muhofazasi sohasida nazariy savollarni eng yaxshi bilimdoni, texnik nazorat xizmatidan Yelena Salidinova eng yuqori kasbiy mahorat egasi, nodir metallar va qattiq qotishmalar ishlab chiqarish boshqarmasi xodimasi Aygul Egambayevalar eng faol ishtirokchi nominatsiyalariga munosib topildi. Tanlov g'oliblari pul mukofotlari va esdalik sovg'alari bilan rag'batlantirildi.